dala o'quv maydoni bu askar akademiyasi. Uning zamon talablari asosida tashkil etilishi harbiy xizmatchilarning jangovar shayligini oshirishga xizmat qiladi. Shu sabab so'nggi yillarda Mudofaa vazirligi tizimidagi harbiy qism va muassasalar, jumladan dala o'quv maydonlari infratuzilmasini takomillashtirish, moddiy texnik bazasini mustahkamlash borasida keng ko'lamli ishlar qilinmoqda. Janubiy g'arbiy maxsus harbiy okrug tasarrufidagi Buxoro umumqo'shin poligoni ham zamonaviy talablar asosida barpo etildi. Yangi o'quv yili arafasida qaytadan qad rostlagan mukammal infratuzilmaga ega poligon Mudofaa vaziri, Buxoro viloyat harbiy ma'muriy sektor rahbarlari, okrug qo'mondonligi hamda faxriylar va yoshlar hamrohligida tantanali ravishda foydalanishga topshirildi. Marosimda so'z olganlar ushbu maskan endilikda nafaqat harbiy xizmatchilarning jangovar shaylik va tayyorgarligini oshirishda, balki viloyat yoshlarini harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun ham xizmat qilishini alohida ta'kidlashdi. Barcha qulayliklarga ega yotoqxonalar, sanitar gigiyenik talablarga to'liq javob beradigan tibbiyot punkti, bir vaqtning o'zida 300 nafar harbiy xizmatchilarni qabul qilish imkoniga ega oshxona, madaniy xordiq uchun mo'ljallangan amfiteatr, sun'iy qoplamaga ega mini futbol maydoni, jismoniy tayyorgarlik bilan shug'ullanish uchun sport shaharchalari zamon talablariga to'liq javob beradi. Amaliy mashg'ulotlardagi bexato harakatlar hamda bexato qarorlar qabul qilinishida nazariy bilimlarning mukammal egallanganligi asos bo'ladi. Mana bunday o'quv xonalarida nazariy bilimlarni egallash uchun barcha sharoitlar mavjud. Taktik tayyorgarlik, artilleriya, radiatsion kimyoviy biologik muhofaza, tibbiy tayyorgarlik singari o'quv sinflari harbiy xizmatchilarning sohaga doir nazariy bilimlarini takomiliga yetkazish uchun xizmat qilmoqda. Oldilar ko'chalarda, sovuq sharoitlarda dars o'tilardi. O'quv sinflarimizda mana hozir yorug' sinflarda o'quv moddiy bazalarimiz anchalik ko'p va zamonaviy xonalarda o'tib dars o'tyapmiz va oshxonalarimiz, yuvinish xonalari hamma sharoitlar yaratib berilgan. Minnatdorchilik bildiramiz va har qanday vazifani bajarishga tayyormiz. Madaniy hordiq chiqarish xonasi, kutubxona va elektron kutubxonalar vatan himoyachilarining keng dunyoqarashga ega bo'lishi hamda ijodiy salohiyatlarini yuzaga chiqarish uchun ham foydali albatta. Ulkan maydon bo'ylab yoyilgan Buxoro umumqo'shin poligonining jangovar amaliy mashg'ulotlar o'tish maydonlari bir vaqtning o'zida 600 nafargacha harbiy xizmatchilarning intensiv ravishda shug'ullanishlari uchun mo'ljallangan. Ruhiy barqarorlik yo'lagi, harbiy xizmatchilarni jangovar vaziyatlarga ruhan tayyorlash, safdoshiga nisbatan ishonch va jipslikda harakat qilish ko'nikmalarini mustahkamlaydi. Taktik maydonlar, otish shaharchalari, vintovkali artilleriya poligoni, qo'shinlar otish maydonlari, tankadrom, direktrisalar, qo'shin razvedkachilar yo'lagi, muhandislik va radiatsion kimyoviy biologik muhofaza shaharchalarida olib borilayotgan sifatli mashg'ulotlar har jihatdan mukammal harbiy xizmatchilarni tayyorlab beradi. Ushbu o'quv maydonlarida biz nafaqat harbiy xizmatchilar bilan, biz yoshlar bilan ham harbiy vatanparvarlik ruhida mashg'ulotlarni tashkil qilib kelmoqdamiz. Mana siz o'zingiz ko'rib turganingizdek, ular bilan jangovar tayyorgarlik mashg'ulotining ba'zi bir elementlarida darslar ham tashkil qilindi. Biz o'ylaymizki, ushbu o'quvchilar ham kelajakda O'zbekiston Respublikasining faxrli, vatanparvar, sadoqatli harbiy xizmatchilari bo'lib yetishadi. Dala o'quv maydoni yurtimiz mudofaasini yanada mustahkamlash, shuningdek, hudud yoshlarini harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun ham yana bir akademiya bo'lib xizmat qiladi.